Assalomu alaykum aka ukalar. Bugun bir sotiladigan uchastka bor, syomka qilamiz polni. 15 sotix yer, 3 xona uyi bor. Agreti ham, hamma narsasi bor. Suv oldida. 15 sotiga? 10 mi? Ha, 10 sotix ekan. Yana bunaqa kanal oldida. Kanal oldida yana bunaqa qum to'kib, yana ishirib yer qilsa yana bo'ladi. 10 sotix chista yeri bor. Suv kanal oldida. Mana daraxtlari bor. Uylarini ko'rsatamiz. Adres Nohiyay Vag'ish Bo'ston. Ha, Bo'stonga qaraymi bu yer? Bo'ston. Stalinabadning oldida Bo'stonda. Qani maktab? Eyla maktab ham oldida ekan, to'g'ridagi maktab ekan. Mana bu maktab. Mana bundan to'g'ri, mana yo'ldan to'g'ri chiqib borsa, ana Taybetning magazinlarining oldiga boradi. 2 kilometr bor. 2 kilometrlar bor. Az uylarini ko'rsatamiz, nomerini ko'rsatamiz. Agar biron uy olaman degan odam bo'lsa, nomerlari ekranda. Telefon qilib angizlar, narxini oxirida polni aytamiz. Assalomu alaykum دوستان عزیز. امروز یه تا خانه فروشی زمیناش 10 ساده زمین داره. خیلی اگرود پگرود همه چیز هست. برای او بس پرابلم این او. همین مولود سیاگی هم بسیار ایجه. مکتب هست، اینه مکتب 10 ساده زمین. Narxoshoni hammasini menavsem. این adres Nohiyay Vag'ish Dehay Bo'ston. Hamja odamlar zindagi mekana hammasi mefahman. Dehay Bo'ston, Nohiyay Vag'ish Dehay Bo'ston. Nomer dar ekran zang zada xaridori kuning. 3 ta xona. Толка 3 та хона дора, тамом. Хеле бардоштага болошо маҳкам кардаги не, хеле ошхона, хеле анҷомхона ки намешавад, болош крышаш нест. Ина агарот. Ҳоз чегараша нишон метавон, унам чегара, унам дарахто. Ҳамҷа истинаш меравад то унами дарахтай. Ина агарот. Агаротуш наз неки. Хеле ҳамаша я лав нишон мете. Бо харидорӣ кунад. Ина чегараш инами ай. Ин рост ам чегараш. Ина раҳ ҳаст. Дарахтошам хуб неки. Я тай лайка бизанен, поделиться кунен, ҳамин соҳиби хонаам сум дорам, сум даркор мефурӯшум мега. Ина ангур ҳама чиз дора. Ина чегарай то ҳамҷа як 3 метр, 2.5-3 метр ҳамин чегара мешава. Ина чегараш. Ина хона. Хона хай 100% неста, хай зиндагӣ кина мешава ремонт карда. Ина як комната. 3 ба 5. Ина иҷа як комната. Иҷа 3 ба 7, 8, ба фикрам 8. Хонаи нағз. Зиндагӣ кина мешава, ҳамаш пластик. Ха 100% неста, ҳаз ремонт мекунеда. Ина ангрош ҳамаш ҳаст, бодом аст. Ина сеюм хона, оли ремонт кардаги не, штукатур мекунӣ, ремонт мекунӣ. Иам ҳами 2 ба 88 метр ҳаст қариб. 1, 2, 3, 4, 6, 7 метр. 3 ба 7, қариб се, дарозиш 7 метр. Нархошонро гап мезанем, ҳамин комментарияда ҳар хел гапҳоро нанависен. Он рӯз як чира монда будем, нархошонро бинавис гуфта, Сайфулло гуфтанӣ навистай. Номерро мемонам, ҳамин номерда бугӯ, чӣ дард дорӣ, ҳамин номерда занг зада бугӯ, хеле нанависем. Инам хеле хона, ҳамин хона, ҳамин чегара, ин ҳамин чегара 1,5-2 метр, ин ҳамин рост то хона тамом мешава, усунаш 2 метр, исунаш қафош 2 метр, поён то ин ҳамиқа чегарада, ин рост чегара мешавад. Об бе проблема. Uyning orqasidagi chegarasi mana shu 2 metrda, qarib 2 metr. Mana shu uydan keyin 2 metr buyog'i, mana buyog'i ham bir 2 metr chegarasi mana shunda. Mana shunday uy. Agar kimga qiziq bo'lsa, adresni aytdik. Yana tushunmagan joylari bo'lsa, egasiga telefon qilasizlarda aytasizlar. 3 xona uy, 2ta 7ga 3, 1ta 3ga 5, koridori bor. Mana ustini javob og'il oshxona, buni oshxona, bani hammasini qilsalaringiz bo'ladi, ustini javob. Chegarani aytdik. Ami bo'losho mahkam kada oshxona kuni meshavada. Uy hay 80% remonti bo'lgan, yana mana shu tomoni shkaturkasi qolibdi. Hay remont qilib o'tsangiz bo'ladi. Suvdan problema yo'q. Dokumenti, kitobi bor, hammasi kitobda ekan. Kim asa borib polni uyning egasi shoning nomiga оформлять qilib o'tkazib berar ekan. Бародаро, документаш ҳамин каси бигира, ҳамин соҳиби хона рафта, ҳамин kitobda ҳаст мега, переоформление карда метем мега. Мондаги ягон ҳамин иҷа гап ҳама сад намешава, хай ҳамин номерда занг зада номер мемонам, дига маълумотошонро мегирӣ. Ина ова тамошо кунед, ин об 100% ҳамин зимистон, тобистон постоянно об мешавад. Иҷа барои мол чарон бисёрай. Адреса гуфтам, дига маълумотошонро ҳамин номерда занг зада бигирен. Ина агаротиш, дарахтош ҳамаш. Ҳамин комментарияда нанависен, агар бинависем, як хуб бинависен. Ҳарчи даркор не. Mana shundayin uy, hay qolgan nomerini uyning egasiga telefon qilasizlar. Behuda telefon qilmangizlar, bir ayol kishi ekan. Shu oladigan odamlar bo'lsa telefon qilsin-da. Maqsad qurib. Ina bodomni tomosha qiling, aniq bodom shidagi, hami bodom shqati meta. Mana shundayin uy. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda nomeri bor. Hamma mayda chuydalarni olib ketadi. Gilam, pilam hammasini olib ketadi. Buna kelib remont qilib yashaysizlar. Lekin zo'r, baland joy. Pastda jilg'inlar hammasi chapsalaringiz bo'ladi. Narxi eng qiziq joyi narxi 210 ming somon. Yana savdosi bor. Nomeri bo'ladi, alo telefon qilasizlar, savdolashasiz. 100 ming deysizmi, 150 ming deysizmi, 200 ming savdolashib olasiz. Narxi 210 ming. Yana ko'plar bor, bitta yoqda kommentariya yozaveradi narxi qancha. Narxi 210 ming. Barodarlar, narxi 210,000 somon. Bu savdo mешава. Ина занг зада харидор кунен, савдо кунен, 100,000 мепурсӣ, 150,000 мепурсӣ. Ям камтар сум даркор мега, мушкили барои ҳами хонаи нағза фурӯхтестанд. Ҳар хел гапро нависен, агар ай даст биёя, поделиться кунен, ҳами камтар боша, ҳами савоб туда мерасад. Нархиш 210,000 сомон. Номер дар экран. Ҳамаша фаҳмонда ва фикрам фаҳмондем. Инам хеле хона. Иҷо ҳами овуш басайна ова тамошо кунед. Одамо ова 200,000 сарф кардестай, пешхонам биёя гуфта. Инам ҷало мола мебанди, соя ҳаст. Инам хеле хона. Ha, bittadan laykni bosingizlar. Shu kishining ham ishi oldinga ketsin. Salim pul kerak zaril degani uchun syomka qilib qo'yatirmiz. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda nomerlari bo'ladi, telefon qilib olingizlar. Sog'u salomat bo'lishi to videoyi oyanda.